assalomu alaykum men jahongir muhammad qo'limda mana bir kitob eski kitob bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilda bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilda istanbulda chiqqan buni turkiyada yashayotgan o'sha paytda boysunlik abdullo rajab degan odam nashr qilgan bu turkiston milliy harakatlari haqidagi kitob ya'ni bu o'sha o'n to'qqizinchi asrning jadidlar davri tahlil qilinadi bu kitobda ko'proq bir ming to'qqiz yuzinchi yillarning boshlari va keyin jadidizmni boshlanish davrlari haqida juda qimmatli ma'lumotlar bor bu yerda anvar podsho haqida ham juda qimmatli ma'lumotlar hujjatlar bor lekin men diqqatimni tortgan bir narsa bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilning oxirlarida turkistanskiy tuzeмныя gazetaning o'zbekchasida turkiston viloyatining gazeti nomi shunday da bir buzg'unchilar haqida maqola chiqqan endi bu gazeta bir ming sakkizinchi yillarning oxirlarida bir ming sakkiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda sankt peterburgda general kaufman tomonidan tasis etilgan kavfmanei bilasiz bir millatni yo'q qilish uchun uning madaniyatini yo'q qilish kerak deb haligi o'rta osiyoga bostirib kelgan o'sha mashhur e, general ana shu gazetani demak o'zbekchasi va ruschasida ham asosan oq podhshoning amri farmonlarini ijro etish bajarish haqida juda ko'p maqolalar bosilgan tanqidiy maqolalar hattoki o'sha deylik ba'zan furqat muqmiylarning asarlari ham chiqqan lekin ko'proq o'sha chor hukmdorining oq oqpodhshoning siyosatini targ'ib qiladigan gazeta bo'lgan bu gazetada o'sha boyagi buzg'unchilar haqida chiqqan maqolada gap taraqqiy gazetasi haqida boradi taraqqiy gazetasini o'sha u yerda nashr qilingan maqolalarni va maqola mualliflarini buzg'unchilik buzg'unchilar deb ta'riflaydi shundan keyin gazeta haqida tekshiruvlar boshlanadida gazetaning nashrini tayyorlaydigan odamlar hammasi ushlab ketib qamoqqa tiqiladi va gazetada maqolasi chiqqan odamlar ham qattiq nazoratga olinadi va ularnin ko'plarini taqdirlarini bugun biz bilamiz o'nlab kitoblar yozilgan haligi o'zbekiston prezidentidan tortib oddiy o'qituvchigacha hammasi ularni nomlarini bugun aytadi shulardan biri masalan deylik mahmudxo'ja behbudiy bo'lsa behbudiydan tortib to sufizodagacha bo'lgan mashhur jadidlarning maqolalari chiqqan taraqqiyda taraqqiy gazetasi endi oltinchi yilning iyun oyida chiqa boshlagan o'sha davrning taqvimi bo'yicha o'n to'rtinchi iyunda va yangi davrning taqvimi bo'yicha yigirma yettinchi iyunda bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yilda o'zbekistonda mana shu kun matbuot kuni deb e'lon qilindi endi yuz yildan ziyod qarang bir yuz o'n to'rt yil orada taraqqiy gazetasini boyagi chor rossiyasining gazetasi tanqid qilyapti shundan keyin uni nashr etganlarda olib borib qamoqqa tiqishyapti u yerda maqolasi chiqqanlar sekin quvg'inga olinyapti asta sekin ularni keyin o'ldirishgan otib tashlashgan boshqa boshqa ana endi oradan shuncha yillar o'tgandan keyin bir yuz o'n to'rt yil o'tgandan keyin taraqqiy gazetasini chiqa boshlagan kunni bayram qilayotgan paytimizga kelib endi sovet o'zbekistoni ilgari o'zim ham ishlaganman u gazetada keyin o'zbekiston ovozi mana bugun hukumatning asosiy gazetalaridan bittasi edi oldin keyin bu hozir xalq demokratik partiyasining nashri shu gazetada adabiyot gazetasi tanqid qilindi go'yoki adabiyot gazetasi bu buzg'unchilar gazetasi u yerda buzg'unchilarning maqollari chiqadi go'yoki buning orqasida chet elda kimlardir turadi va hokazo va hokazo haligi o'pqonchaning e, maqolasi chiqdi yodingizda bor va shundan keyin qarang karantin payti to'g'ri kelib qoldi juda chiroyli qilib gazetaning bosh muharririni kasallikka bog'lab olib ketib bir temir qutini ichiga tiqib qo'yishdi oilasi bilan u yerdan keyin boyagi teri tanosil kasalligi kasalxonasiga olib borib tiqib qo'yishibdi ya'ni bu gazetaning ta'sischisi bosh muharriri baxtiyor karim bu haqida endi ko'p gapirdik ko'p yozildi mana e, ozodlik radiosida juda katta bir e, maqola chiqqan amerika ovozida chiqdi va boshqa yoqlarda nihoyatda ko'p narsalar chiqyapti e, hamma gapiryapti qarang endi bu parallelni qarang bir ming to'qqiz yuz oltinchi yildagi ayni voqea ikki ming yigirmanchi yilda yuz beryapti yana qachon deng matbuot kuni deb e'lon qilingan istasak istamasak bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilni eslaymiz o'sha voqealarni eslaymiz yozamiz gapiramiz shu bayram qilinadigan arafasida xuddi taraqqiyga o'xshagan bir gazetani tasischisini bosh muharririni olib borib tiqib qo'yishdi bu endi o'sha paytda gazetani yopib tashlagandek gap chunki tassischi yo'q yo' chiqmayapti yani e albatta bugun ko'p odamlar e, turli tuman e, gaplar aytadilar boshqa unday bunday partiyadagi yangi tuzilayotgan partiyadagi faoliyati uchun ham degan e, gaplar bor endi buni vaqt e, ko'rsatadi e, men ham boshqalar ham ya'ni meni atrofimdagilar ham shunday deb o'ylayapmiz har holda o'sha partiya bilan ham bog'liq degan lekin gap shundaki shuncha o'rtada bir yuz o'n to'rt yillik jarlik mavhumlik yo'qlik bor bugun o'sha nuqtada turibmiz bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilning nuqtasida turibmiz ana yani shu chor rossiyasining oq oh, podhshoning tarafdorlari o'zbek xalqining turkiston xalqining o'rta osiyo xalqining tarafdorlarini tanqid qilib yo'qotayotgan bir nuqtada turibmiz demak bugun mana uzoqdan gapni boshlab keldik o'zbekistonda matbuot kuni maddoh bo'lmagan o'z so'zini qo'rqmay ayta oladigan o'z so'zida tura oladigan xalqim millatim deydigan jurnalistlarni blogerlarni shu bayram bilan chin dildan tabriklayman bu bayram ularning bayrami ular taraqqiychilar lekin bugun taraqqiyni bir teyinga oladiganlar ham adabiyot gazetasini bugun yo'q qilgandek erkin so'zni yo'q qilayotgandek ammo lekin og'zini to'ldirib behbudiylar sofizodalar taraqqiy gazetasi deyotganlar ham bor ularga bir so'z aytishim qiyin ammo jasoratli yosh yigitlar qizlar bugun maydonga chiqqanlar ular millatning dardi millatning g'ami bilan yashayaptilar ular yangi jadidchilar ularga bayram muborak bo'lsin deyman haqiqatdan ham o'sha taraqqiychilar ular taraqqiyotni istayotganlar ular lekin mana shunday kunda o'zbekiston prezidenti chiqib aytyaptiki bugun ko'pchilik ba'zi blogerlardan jurnalistlardan tashvishda ular bahs madaniyatini bilishmayapti biz mana shu borada ishlashimiz kerak bu gapni o'sha paytdagi oq poshshochilar kabi bugungi o'pqonchalar ham boshqacha talqin qilishlari mumkin ertaga blogerlarni bo'g'ish uchun ertaga ularni madaniyatli bahsga o'rgatish uchun madaniyatli bahs oq podshoning ko'rsatmalarini bajarish edi bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilda madaniyatli bahs o'sha amru farmoyishlarni bajarish edi bugun endi madaniyatli bahs podshoning ko'rsatmalariniu podsho maqtash maddohlik qilish ana yani u madaniyatli bo'lib qoladi jurnalistikaning bugun asosiy tamoyilini shunda deb tushunishyapti şey maqtovda qilinmagan ishlarni qilindi deb ko'rsatishda işte. legin tariximizda adolatdan yona bo'lgan juda ko'p jurnalistlar o'tishdi va bugun bor bu kelajakda ham bo'ladi men e, bugun masalan ochil tog'ayevni eslayman bizni birinchi universitetda tahsil bergan domlamiz o'sha paytda ham adolatni shunday qo'rqmasdan aytardi sen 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 tur o'rningdan dedi birinchi kun universitetda senlardan jurnalist chiqadi senlar tankasiz kirgan qolganlar hammangiz tanka bilan kirgan bilmadim sizlardan kim chiqadi degan mana shunaqangi jasoratli inson edi xudo rahmat qilsin joyi jannatdan bo'lsin ochil tog'ayevning ahmadjon muxtorov ahmad ismoilov o'nlab yuzlab yaxshi ya, jurnalistlar o'tishdi o'zbekni nomini ulug'lab ahmadjon muxtorovning kreml minbariga chiqib gidlyanlarga qarata aytgan nutqi nafaqat butun sssrni butun dunyoni larzaga solgan o'zbekdan ham shunaqangi odamlar chiqar ekan deb shunday ruschada shunaqangi chiroyli qilib osha qilib shunday bu gidlanlar o'zbekning o'zbek xalqining dushmani ularning haqqi yo'q bu yerda o'tirishga deb gapirgan jurnalistlar chiqqan oramizdan bugun ham bor bugun ham mana shunday jurnalistlar chiqmoqda mana shu kunni o'zi abduqodir mo'minovning qidirnazar aloqilov bilan suhbatini ko'rdim nihoyatda kuchli suhbat biri yetuk jurnalist ikkinchisi yetuk siyosatchi darajasidagi dără. shunday suhbat mana shunday jasoratli yigitlar chiqib kelyapti bugun yoki boshqa bir qancha videolar qilayotgan e, yigitlar jurnalistlar mana kanadada ulug'bek ashur millatim deb yonadi yoki yoshlar orasidan chiqayotgan nihoyatda ko'p blogerlar o'zbekistonda bugun ham faoliyat ko'rsatayotgan karim bahriyev sharof ubaydullayevlar yoki boshqa o'zini kasbi boshqa bo'lsa ham jurnalistikani bayroq qilib ishlagan deylik shuhrat barlos kabi qalamkashlar va yoki blogerlik bilan jurnalistlar aytolmagan dardni aytayotgan buxorolik ko'zi ojiz shuhrat qodirov biz ko'rolmagan narsalarni biz ko'zi ochiqlar ko'rolmagan narsalarni u ko'ryaptiu millatim deb buxorodan turib dod solyapti va yoki mazza qilib pensiyasini olib uyda yotib ko'k choyni ichib o'tirish o'rniga har kuni tinmay millatim deb qayg'urib jurnalistlar yozolmagan gaplarni yozayotgan ijtimoiy tarmoqlarda va boshqa yoqlarda yozayotgan abubakir xudoyqulov ohangaronda ohangarondan <laughs> <laughs> sanab kelaversangiz nihoyatda ko'p qarang hozir eng en yaqin o'zim nima qilganlardan yo nomlari esimdan chiqishi mumkin ammo lekin nihoyatda ko'p bugun mana shunday fidoyilar haligi jurnalist diplomini olib turib o'zi nima qilganini bilmay yurib men jurnalistman deyayotganlardan ko'ra bular adilroq bular jasoratliroq bular haqiqiy jurnalistlar mana bularga men taraqqiy kuni muborak bo'lsin deyman safingiz ko'paysin deyman chunki bir millatning bir mamlakatning bir xalqning oydinlari bular qalamkashlardir jurnalistlar yozuvchilar fikridagi xayolidagi ongidagi o'zining e, falsafasidagi gaplarni kitobga qo'yadi shu bilan sizga bir narsa beradi jurnalistlar esa xalq bilan hokimiyat o'rtasidagi ko'prik mana shu ko'prik mustahkam bo'lsin mana shu ko'prikdan o'zbek xalqi qo'rqmasdan hokimiyatga chiqib boradigan bo'lsin o'z so'zini aytadigan bo'lsin bu ko'prikning ustunlari hech qachon sinmaydigan bo'lsin lekin hali bu ko'prikni o'zi yo'q boyagi aytganlarimiz urinyapti shu ko'prikni qurishga ammo lekin biz xalqning oyog'ini ostida qolib ketamiz ko'prik bo'lsa deb o'ylaydigan diplomli jurnalistlar o'sha şey ko'prikka yo'l bermayaptilar vaholanki ne buyuk baxt bu xalqni yelkangizda ko'tarsangiz ne buyuk xalq bu xalqning onalarini yelkangizda ko'tarsangiz obrazli qilib aytganda zotan dinimizda ham madaniyatimizda ham aytiladi jannat onalarning oyog'i ostidadir qaniki bu ko'prik o'sha onalarning oyog'i ostidan o'tib hokimiyat tepalariga chiqadigan ko'prikka aylansa mana shunday bir ulug' ishda qatnashayotgan mana shunday bir ulug' ishni o'z gardaniga olayotgan o'zbekning yosh iqtidorli jasoratli juratli blogerlariga jurnalistlariga taraqqiy kuni muborak bo'lsin qolganlar esa boyagi jarlikda bir yuz o'n to'rt yillik jarlikda ular hali ha o'sha ha o'sha ha o'sha bir yuz olti bir yuz o'n to'rt yillik ya'ni bir ming to'qqiz yuz oltinchi yildagi nuqtada o'sha jarning yoqasida turibdilar ularga afsus afsus va yana afsus men jahongir muhammad e'tiboriniz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudo yoringiz bo'lsin